Kelin o'zi shundoq haliga tarbiyalanib, tarbiyalanib pishadigan narsa bo'ladi kelin. Hech qaysi kelin mukammal holatda kelmaydi. Ora bo'lmanglar. Men zo'r kelin olaman, pishiriqni ham biladi, ukolni ham qiladi. Pazanda ham chevar deb o'ylamanglar. U o'shnaqa mukammal qilib oladigan siz qaynota, qaynona. Shuning uchun azizlar, oilaviy masala ochilganda mana hammani tillarini qo'yib ketadi-da. Akamiz ham aralashib ketyapti-da. Oilaviy masala juda nozik masala. Shu yerda mana erkaklar, ayollar o'tiribmiz, Xudodan qo'rqaylik. Bitta oila ajrashishdan yomon narsa yo'q. Shayton eng katta bazimda o'shanda qiladi. Bitta oila agar ajrashsa, shayton eng katta bazimda, eng katta xursandchilikda o'shanda qiladi. Shuning uchun erkaklar o'zimizni majburiyatimizni bilaylik, ayollar ham o'zimizni majburiyatimizni bilaylik. Hamma o'zini majburiyatini qilib yursa, Xudo xolasa oila tinch bo'laveradi.